Assalomu alaykum hammaga. Moja bugun qayerga ketyapmiz? Nasib bo'lsa, ziyoratga. Qayerga ziyorat? Sabo deganlarning nimasi bor? Qabrlari shuning yonidan borib, bir xudoycha bor, shunga borib. Bu nima bo'lyapti? Bu yerda yo'limiz ana shundan o'zan O'zbekiston Respublikasining ayrim hududlarida, ayrim chekka joylarida. U yaxshi joyda suv bosgan-a? Yaxshi joyda. Lekin mana bunda ABS qilib o'tishga majbur bo'lyapti. Zarga etadi-da. O'tadi mi zarga? Kemazning yo'lida bu. Maşinimiz qolib ketdi. Chol o'rtasidalar. Aylanib ABS qilib o'tyapmiz. Asfalt yo'li suv bosgan. Nima bo'ldi? Chiqamanmi ular? Maşinchi maşin. Maşin chiqib qo'ygan ketaga. Ha, hozir bunday aylanib keladingda? Bizdan yonimizdan aylanib keladi yo'limizda. Dilshod qani Dilshod? O'chirilgan bo'lib. Dilshod hali endi keladi, Nukusdan keladi, hozir bozordan keladi. Ha. Boradimi? Shular aytinglar, telefon aytinglar, chunki. Hech maşin. Yo'l yursagan mol yurib, cho'lib yevonlarda yo'llardan qolib changlarda qarayapmiz. Sekin-sekin. Shuni uyda qilsa bo'lmasdimi? Bo'lmasa. Yo'lni Xudoyni qiynab berganda nima farqi bor? Xudo uchun, Alloh uchun berilgandan keyin uyda berildi nima, nima deb? Nima farqi bor? Yaxshi yo'limiz. Shundan sekin chiqamiz qarshi. Bir post ekan. Ekan bor. Shu kanal suv urib ketib. Shuncha ora garchi. Yo'la chiqib oldiginda. Yaxshi yo'llar. 100 metrlik joyi o'tolmayin. Nech kilometr yurdik? 5 kilometr yurdik. 10 kilometr. 10 kilometr aylanib keldik. Bu yo'l yaxshi, yo'l. Bu yo'l yaxshi, shunday yo'l. Shu odam olib qanaqa sovuq shamol. Hech sovuq joyi yo'q. O'tin terishga ketdi ular hammasi.
Haqqi çöl. Qani kim tez yuguradi? Tez. Qani kim tez keladi? Birinchi kim birinchi keladi? Kim birinchi keladi? Qani? Qani, ha, Yusuf birinchi keldi ana, Yusuf. İkinci orunda. Sen Şahjahan. Ana, ikinci orunda Şahjahan geldi bana. Az bir yerden gideyim. Oh, çerçedin mi sen? He? Okey, or geldin. Vurmayayım ha. Bu ayağlar ne mi bala koyuşuyor bunu? Kaçıp uzun açıp geçiyor. Rezvali kutrada. Geldik. Hoş geldiniz. İshoq ota ekan. Ziyoratgoh. İshoq bog'da o'tdi, İshoq ota ekan. Üçüncü kon. Şurada mı zarfana? Berdi olishargan da. Shuda xudoylik qilishar ekan. Xonalari bor. 100
Onlar girelim. Çıkmış demezler. Ağzında. Şuraya çıkarız. Ama kızım ben bir paşa çıkıp diye kaydım. Hiking buradaydı, hiking. Bu ayak elen çiş gerek mi? Ya patin geblen mi? Şu asfaltı giyem geldik şu tepeden. Hani indi neç metre eken şuradan. Azı görəmiz. Hoş hazır. Tepeye çıkın. Xoş, az marşrutu başlayımız. Mənə verdi mənə 5135 qədəm yürüb mən. İndi şuradan qanca gəlim? 5135. Şu tepəyə varmayacaq. Az deşirəmiz. Hadi ona mənə. Həkən qalı yaptı. Özümüzdən dilimiz. Asıldı. Gəlisi, qalı til. Qarlı kəmpirlərim damalıb-damalıb çıxış yəpti. Şu əsvəltdən gəldik. Az çıxamız, bacım getdi. Ne oldu? Meryem koyma. Şu zaman da sıra. Çıldırım gitti. Şu asfalt var geldi. Hazır. Nefes rastla giyin. Oradan boşu gittiden partisi ettiler. Mən Özbekistanda xizmət göstərkən xalq Poveri Ərtisi bu məndə indi? Ərtisi, nə qəməndə ki?
Qani nima pishiryapsiz endi? Gapiring endi. Ovqat. Sizni ham butun dunyo ko'radi, ana. Qani bu narsa deng. Nima ovqat bu? Nima go'shtdan bu? Kiyik go'shimi? Bu eshak go'shti emasmish qilib? Yo'q. Nas qo'zichoq go'shti. Ha, qo'zichoq. Ha, hali voyaga yetmagan. Voyaga yetmagan. Hali sunnat bo'lmaganda? Yo, shu yetmagan. Ha. Ha, yaxshi. Hozir nima bu? Jizmi, qozon kavobmi? Qozon kavob. Jizmas, qozon. Buni hozir qanday qovurib olasizmi? Nima qilasiz? Dimlaysizmi? Nima bo'ladi? Piyozni solamiz. Hozir go'shtni o'zini qovurdingiz, ha? Necha kilo go'sht bor bu yerda? Bor 15-16 kilo. 15-16 kilo. Hozir qovurasiz, ha? Keyinchi? Keyin hozir piyozni solamiz. Piyoz solasiz, ha? Piyoz bilan yana bir dimlaymiz. Piyoz bilan qovurmaysiz, prosta dimlab qo'yasiz. Keyin nasi bo'lsa. Pomidor solamiz. Pomidor solasiz keyin. Keyin kartoshka. Kartoshka ozgina suv beramiz, tamom. Alo, qanaqa gazmi o'tgan ekan? O'tgan, o'tgan. Mana bu yerda qatar. Hamma shu yerda ovqatlar qurishyapti. Hamma shu kavob qilyapti shekilli. Yo'llarda ham bor ovqatlar. Ash, shu kartishkani solasiz-a? Nech soat tayyor bo'ladi? Boshlanishdan oxirgacha. 1.5 soat. 1.5 soat. Ha, bu Buxoro, Qorako'l, Qo'shcha, Qozon kavob. Ta'mini keyin aytamiz. Nima dedingizlar? Bizga yordamchi. Bosana yordamchi. Choy poy kerak bo'lsa, choy keyin olib ketish bo'lsa ham, taksi xizmatida ham Abbos. Umijonchi. Nima xizmat bo'lsa, Любой ishga. Bo'ldi, tamam. Abbos, gapingiz bitta choy qo'y. Bitta choy ichaylik. Achchiqqina choy. Hukumatda hozir. Choy, vodicha choy bu. Ha, nimaga vodicha? Tushunmadimmi? O'zi qaraqa quvacha bo'lsa tushunmadim. Piyozdan pomidor tashladingizmi? Qovura olasiz, dimlaysiz keyin. Kartishkani tashlaysiz keyin. Qasqiz borki boshida tortib olgan. Yerga bog'lab. Nima bilan pat qolib chiqqan tas? Ya, bizda. Bizda qanday qanaqa? Yo'shingizdan kaskan olsa ham bo'ladi. Sizlar suv solasiz. Deng solasizmi? Yo, mana. Siz ko'p bo'lmadimi? Yo'ndan bo'ladi. Kamroq tashlayvering. Shu bo'landan ko'ra yetmay qolgani yaxshiroq. Peshonaga surib uraveradi. Tamga qarab. Paketni tashlaymiz. Ana tamga qarab tashlaymiz. Vikizdan o'tib ketadi o'zi. Bu qo'ydi, ha, kechmas, ha? Yo'q, qo'zichoq. Ha, qo'zichoq. Qo'yma. Qayna. 1 litr suv qo'ydingizmi? Hozirmi? Ha. Yo'q. 3 litr qo'ydik. 3 litr. Yana 3 litr kerak-da. Suv bosish kerak, ha, o'zi. Ha, bir oz bo'lib chiqadi suv bilan. Keyin bostirib qo'yasiz. Keyin shu hozir 5 minutda tayyor. Alo, nolas, o'zining issig'i bilan. Ha. Alo, nolas.
issig bilan pishadi. Ha bu anaqa ekan-a? Terma ekan-a? Ha, aralashamiz. Aralash. Bu bo'ladi. Chinakda ishlab bo'lmaydimi butun chinak bir 3 ta 4 ta. Tashsak bo'ladi, shu olib kelamiz ki. Zo'r chiqadi chinak bo'lsa. Abbas, birdan qol kelgur. Mana suv. Endi bota anaqa tovarani qo'yib qo'yasiz siga yashin turadi. Bir tovarni qo'yib qo'ying. Qapoqni qo'yish kerak yoki? Yo'q, qapoq qo'yish kerak. Tayyoring, chaynaydi. Bir qaynaydi bo'ldi. Bo'ldi, siz yuring. Shuni ham to'lib qo'yganlar, choyni so'rayman. To'g'ridan dechatingandan. Amerikan yog'lar Amerika ketdi. Bo'ldi sizlarmi endi? Ha, men kasal tayyorlasam. Xalq qo'ri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan. Tekida uzalvon yo'q.